Menin bolacak akem men anasım. Suyuklu ata ajim. Men sizlerden muhabbatlarinizdan zaralgan kichkintoy baqibman. Biroqda kichkintoy bo'lsam-da ulkan quvonch siylaydipa senimdaman. Hozir onamning quchog'ida yotib, ardovusda ko'ngil kuyda mehrimen muhabbatda sezi olaman. Aytmoqchi, mening o'g'lim qiz ekanimda hech kim bitta onam da bilmaydi. Sizga men tezlik ko'rishim kelib surgandan hozir qopiyani achaman. Biroq men dunyoga kelganda barimiz kiyinib, ko'ylak kiyib to'ylaymiz deb va'da berdingizlar. Va'damga jaraydi, sendim. Hali men bo'lsak ata azizning Taslaqtırma taqdırga jarqırab jür, ko'nglimde qaldırma törsedegi tömendöge qaqim жоқ. El turganda артыңда